internet. Dünyadaki malumatın 99% mana şu yerde saklanadı. Qolgan 1% esa farizni sochi qayerga yo'q bo'lib qolgani haqidagi ma'lumot kiradi. Internet o'zi 1983-yilda ishga tushgan. Lekin siz O'zbekistonda 2000-yillardan keyin tug'ilgan bo'lsangiz, hayotingizni internetsiz tasavvur qila olmasangiz kerak. Ammo uning qanday qilib ishlash haqida hech bir o'ylab ko'rganmisiz? Chunki u butun dunyoni urab turadi-ku. Masalan, yerning narigi tarafida o'tirgan Elon Muskga ham xat yozsangiz bo'ladi va u sizga javob yozishning ehtimoli ham mavjud. Odamlar qanaq qilib buni bu darajagacha chiqarishgan. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman. Paris ketdi. You take the red pill. You stay in Wonderland. Check. The grills in my mouth double as a freezer. Davom ettirishimizdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, chunki mana shu deb videolar chiqishini davom etyapti. Endi internetni ishlash jarayonini tushunishingiz osonroq bo'lishi uchun mana sizga misol. Masalan, siz do'stlaringiz bilan kompyuterlaringizni bir-biriga ulab, birgalikda o'yin o'ynamoqchisiz. Bu uchun kompyuterlaringizni orasida bitta kommutator bo'lish kerak. U sizlarni o'zaro bog'lab turadi. Agarda siz do'stlaringiz bilan boshqa mahalladagi bolalar bilan raqobatlashib, ular bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz, kompyuterlaringizni ulash uchun sizlarni mahallangizni orasida ham bitta kattaroq kommutator bo'lish kerak. Xullas, sayyoramizdagi har bir kompyuter mana shu usul yordamida o'zaro bog'lanib, internetni tashkil qilgan. Odamlar yer sharini butunlay simlar bilan o'rab tashlab, kompyuterlarni millionlab kommutatorlar bilan ulab tashlashgan. Lekin unaqa bo'lsa, dunyoda bitta eng katta markaziy kommutator bormi deb so'rashingiz mumkin. Faris. Yo'q, unaqa emas. Agarda dunyoda bitta markaziy kommutator mavjud bo'lganda edi, uni portlatib yuborib, butun dunyoni aloqasiz qoldirish imkoni bo'lgan bo'lar edi. Endi portlatish ham shart emas aslida. Shunda tokdan chiqarib qo'ysangiz bas. Bu narsaga bu kim yo'l qo'yadi deb o'ylaysizmi? Albatta yo'q. Internetni to'xtamasdan ta'mirlab turadigan tashkilotlar mavjud. Mana shu tashkilotlarning nomi provayderlar. Siz tanigan UzOnline, TPS, Sarkor va hokazo. Ular simlarni ko'pincha ta'mirlab turadi va kerak bo'lsa qo'shimcha modem va kommutatorlarni o'rnatishadi. Xo'p, endi o'ylab ko'ramiz. Agarda men kompyuterdan chiqib turgan simni tortib, u bo'yicha yursam, nahotki men internetni tarqatadigan xonagacha yetib boraman. Aslida birinchi bo'lib simmani mahallamning hamma uylarini birlashtirib turadigan shitokka olib boradi. U shitokdan esa semizroq sim meni yer tagidan tomlan tepasidan avtomatik telefon stansiyasiga olib boradi, ya'ni ATS. Shaharda bir nechta ATS'lar mavjud bo'ladi. ATS'dan esa kattaroq sim data markaziga kirib ketadi. Bizning davlatimizda data markazi Uztelekomga tegishli. Uztelekomna undan ham semizroq, juda semiz bitta sim, mandey semiz sim davlatning tashqarisiga chiqib ketadi, hattoki okeanning ichiga ham va xalqaro trafik almashinuvi amalga oshiriladigan joyga tushadi. U xuddi ATS kabi ishlaydi, lekin davlatlar orasida. Xullas, barcha davlatlardagi kompyuterlar mana mana shu ATS va data markazlari yordamida o'zaro bog'langan. Faqat kompyuterning ichidan chiqib keladigan sim ingichka bo'ladi, ATS va data markazlardan chiqib keladigan sim esa shu odam kabi semiz bo'ladi. Mana shunday kabellarni davlatlarning orasida tortish albatta qiyin, lekin provayderlar uchun bu sputnikni ishlatishdan ko'ra qulayroq va arzonroq. Va bunday katta kabellarning nomi magistral kanallar deyiladi. Xo'sh, endi provayderlar haqida gapirsak, ular ikki xil bo'ladi. Magistrallik provayderlar va oddiy provayderlar. Magistrallik provayderlar mana o'sha katta kabellarni jahonga ulab, davlatning ichiga tortib, keyin boshqa provayderlarga uni ishlatish haqqini sotishadi. Bizda masalan Uztelekom boshqa haligi TPS sarkorlarga mana mash haqqini sotadi. Uztelekomning egasi esa davlat. Ammo ba'zi bir boshqa davlatlarda istalgan provayder o'zi ulana oladi mana mashu magistral kabellarga. Aytgancha bitta narsani aytib o'tish kerakki, oxirgi 2-3 yil ichida internetning tezligi oshdi va narx pasaydi desa ham bo'ladi. Endi agar uyingizga yaxshi hali chirib ketmagan sim tortilgan bo'lsa, ayniqsa optik tolali sim tortilgan bo'lsa, agar narxlari esingizdan chiqib qolgan bo'lsa, 2022-yilda 20 megabit tezlikdagi cheklanmagan internetni ulash oyiga taxminan 100 ming so'mga tushadi. Agar bu pulni oshda hisoblasak, taxminan nechta osh chiqishini bilasiz. Shuning uchun yangi usulda hisoblaymiz.
Wendy's cheeseburgerlarida. Cheeseburgerning narxi 17900 so'm. Demak, agar cheklanmagan tez internetni o'zingizga bir oyga ulamoqchi bo'lsangiz, u sizga taxminan 5ta cheeseburgerga tushadi. Chidasa bo'ladi. Aytgancha, agar Wendy's kafesiga borib qolib, istalgan bitta burgerni xarid qilsangiz, mandan sizga bitta Coca-Cola'ni bepul berishadi. Faqat Techno Burger promokodini aytish esingizdan chiqmasin. Promokod 3-maygacha amal qiladi. Agar Wendy's kafesini o'ziga kelsangiz ham ishlaveradi va Telegram bot orqali yetkazib berish xizmatini ishlatsangiz ham promokod ishlaveradi. Faqat Telegram botning ichida izohlarda Techno Burger deb yozishingiz kerak bo'ladi. Xullas, endi dunyoni kompyuterlarni o'zaro ulab bo'lganimizdan keyin veb-saytlarchi? Ular qayerdan paydo bo'ladi degan savol chiqib keladi. Demak, veb-saytni yasaganingizdan keyin endi uni ubu joyda saqlash kerak. Veb-saytni ubu joyda saqlash usuli hosting deyiladi. Agar saytingizni yiliga 4-5 ta odam ishlatsa, uni bemalol o'zingizni uydagi kompyuteringizda saqlasangiz bo'ladi va shundan keyin sizni kompyuteringiz serverga aylanadi. Odamlar keyin mana shu kompyuteringizga ulanib, veb-saytingizni ishlatishadi. Ammo kompyuteringiz o'chib qolsa, server ham uxladimi, demak, sayt ham ishlamay qoladi. Endi agarda siz Google yoki YouTube kabi katta veb-saytlarni yuritayotgan bo'lsangiz, mana mana shunaqa o'chib qolishlar sizga million dollarlik zarar yetkazishi mumkin. Shuning uchun xotirjam bo'lish uchun siz data markazlarida joylashgan kompyuterlarni server sifatida ishlatasiz. Ular biz o'rgangan kompyuterlardan kichikroq bo'ladi va joy saqlash uchun bir-birini ustiga joylashadi. Va undan tashqari ular doim nazorat tagida turgani uchun ularni o'chib qolish ehtimoli juda ham past. Serverlarni doim sovutib turishadi va agarda server xonada olov yonib ketsa, uni suv bilan emas, karbonat angidrid gazi bilan o'chirishadi. Chunki agar suv kompyuterlarga tegib ketsa, bo'ldi, uxladi hammasi, yonib ketgani yaxshiroq bo'lardi. Agarda elektr energiya o'chib qolsa, generator yoqiladi. Birinchi generator o'chsa, ikkinchi generator yoqiladi. U generator ham o'chsa, boshqa generator yoqiladi. Shunaqa qilib, agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, yanvar oyida butun davlatda elektr energiya o'chib qolganda, internet o'chmagan. Hammamizni bir-birimizga vohma qilishimiz uchun yaxshi instrument bo'ldi. Xullas, mana shu serverlar joylashgan data markazlari xavfsizlik darajalariga ega. Agar data markaz, ya'ni server yiliga 28 soatdan buyon to'xtab qolmasa, u Tier 1 xavfsizlik darajasiga ega. Tier raqami qancha baland bo'lsa, xavfsizlik darajasi ham shuncha baland bo'ladi. Masalan, Tier 4 darajasiga ega bo'lgan server jami yil mobaynida 24 daqiqadan ortiq vaqtga o'chib qolishi mumkin emas. Aytgancha, Uztelecomning xavfsizlik darajasi Tier 3. Afsuski, O'zbekistonda internet o'chishdan ko'ra chiroqni o'zi o'chadi. Internet bizga onlayn o'yinlarni o'ynash imkonini sovg'a qildi va men har doim onlayn o'yinlarni o'ynayotganimda har xil kiyim-kechak va qobiliyatlarni pulga sotib olgim kelar edi, lekin internet bu xaridlarni amalga oshirish uchun menga doim Visa yoki Mastercard kartalari kerak bo'lar edi. Lekin shu kartalarni oshtirish uchun ularga pul to'lash kerakligi meni shu ishni keyingi safarga qoldirishimga majbur qilar edi. Va shu payt hayotimda Sanoat qurilish banki paydo bo'ldi. Xalqaro kartalarni bepul ochib beradigan bank. O'zi 15 daqiqada bitadigan ish ekan. Keyin o'zingiz ham ochsangiz, yurasiz keyin rang-barang skinlarni sotib olib. Agar batafsilroq bilmoqchi bo'lsangiz, videoning tagida havola qoldirib ketganmiz. Endi hech bir caching so'zini eshitganmisiz? Ruschasiga kashirovaniye. Mana masalan, siz hozir mani videoyimni YouTube'dan ko'ryapsiz. Men bu videoni Toshkentdagi data markaziga joylashtirganman. Ammo siz esa mani masalan Moskvadan ko'ryapsiz deylik va telefoningiz orqali ko'ryapsiz. Telefoningiz esa Wi-Fi yordamida modemingizga ulangan. Endi qarang, sizning modemingiz Moskvani data markaziga ulangan. U data markazi esa Toshkentdagi data markaziga ulangan. Agar meni videoyimni birinchi ko'rayotgan odam siz bo'lsangiz, demak siz Toshkentdagi serverdan Moskvadagi serverga videoyimni tortib olib yuklab olasiz. Ammo sizdan keyin shu videoni ko'radigan odamlar Toshkentning serveridan emas, Moskvaning serveridan siz yuklab bo'lgan videoni ko'ra olishadi va shu deb jarayon tezlashadi va barqarorlashadi. Mana shu caching deyiladi. Ya'ni ruschasiga aytganda yanada kashirovaniye. Xo'p, endi savol. Agar data markazni portlatib yuborsak, internet o'chadimi?
Yok, internet o'chmaydi. İnternetni o'chirish uchun butun dunyoni elektr energiyadan mahrum qilish kerak bo'ladi. Bitta data markazini o'chirsangiz, uning o'rniga boshqasi turib oladi. Xo'sh, agar qiziq bo'lgan bo'lsa, fikrlaringizni izohlarga yozing. Qiyin bo'lmadimi? Hammasini tushundingizmi? Savollaringiz bo'lsa, yozinglar, javob bergan harakat qilamiz. Siz esa Technoplov kanal dedingiz. Men Sadullo Abdullayevman. Mana bu logoga bosib obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Like bosing, ko'ring bizani. Ko'rishguncha, xayr.